Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Sitam. Bugun mana shu World Block Craftda obunachim aytgandaqa server ochamiz. Ukam bilan u serverga kiralaman, internet yaxshi ishlamayapti-da. Bo'lmasam ketdi. Mana bunday kiramiz, New bosamiz. Keyin mana uni bosamiz. Mana uni. Mana plyus chiziq tashqariga chiqib ketgan bosamiz. Keyin mana bo'ladi. Nom tanlaymiz. Masalan, obuna bo'ling. Anaqa qilib bo'ling. Bo'ling. Buni bo'ling deb yozdik. Endi play.pvpcraft.ru. Uni ikkini olti qilib qo'yardi shekilli, adashmasam. Adashmasam. Keyin mo creative bosib, mana shunga kirib ketaverasizlarda, keyin chiqasizlar. Keyin chiqqanlaringdan keyin mana bunga kirasizlar. Mana ochildi. Mana menda internet yaxshi ishlamayapti. Sizlarda internet yaxshi ishlasa, kirsanglar bo'ladi. Mana shularni ko'chirib olinglar. Mana shuni men qilgan ishni qilinglar. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Video tugadi.